Хорошо, Тайсон, поздравляю тебя с победой. Мощный бой bo'ldi ғой. Qo'ldan kelgancha harakat qildim, chunki men bu jangimni bir eng yaqin insonimga atagandim, chunki u inson mening uchun juda qadrli inson. O'shanga atagandim, o'shaning evaziga mag'lubiyatga uchramayman bu победа ni. Не, төбелес болып кетті. Чё вы там не разделили? Urushgan sababi, u menga jang tegayapti, yonimga kelyapti, bezib tashlayapti. Men o'zi jang bilan orqa xursandchiligim, boshqa narsam bor edi. Keyin Saturnga bir qaradim, sakrab yotibdi, Saturnga sakrayapti, menga bezib tashlayapti. Keyin o'zim emotsiya tutolmadim, borib bir tepdim, emotsiyada tepdim. Ya'ni uzr so'rayman, ya'ni unaqa narsa o'zim xohlamagandim, просто majbur qilishdi. Как он оценивает своего соперника? Соперник im мощный, judayam yaxshi tayyorlangan, kuchi ko'p ekan. Ko'rdingizda, борьба da o'zim борец man, mana qulog'im, борец man, kuchim yetmadi uncha. Bu мощный, kuchi bor ekan, yaxshi urishdi, yaxshi jang qildi. Просто meni hozirgi vaznimda, hozirgi meni formamda meni to'xtatishga.